Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, Chorva biznes kanalining qadrli obunachilari, hammaga xayrli kun. Aka-ukalar, bugun 2025-yil 19-iyun, hafta kuniga payshanba. Ташкентский ola порода xunajon so'raganlarga yoshiga yaqinlashib qolgan aka-ukalar. Bo'ylari 1.18, 1.20. Yeb ichishi, sog'liklari zo'r, oyoq qo'llari tikka, xudo xolasa. Hali mol o'ta go'zal. Ko'rinishlari bo'lakcha, to'ni o'ta tiniq. Aytamanu hali tim qora. Shunaqasidan. Sifat. Kurak chiqarmagan aka ukalar. Sog'ligiga, yeb ichishiga garantiyasi bor, xudo xolasa. Mol o'ynab turibdi, o'ta bo'lakcha turibdi mol. Tani toza, juda bo'lakcha chiqqan. Toza ташкентский lardan. Ташкентский ola порода dan sigir qilaman degan aka ukalarga tavsiya qilamiz. Narxi aka ukalar 17,5 million so'm, ozgina kami bor. Xudo xolasa доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab доставка lari бесплатный, qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda доставка larimiz bor hamma joyga aka ukalar. Mol zo'r, o'ta sog'lom. Xudo xolasa o'ta go'zal. Turishlari ham, to'nlari ham. Ostilarini ko'rib qo'yasizlar. Yuvoshliklari zo'r aka ukalar. Hamma yo'g'iga xudo xolasa behijolat. Yuvoshliklari mana. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Yuvoshliklari zo'r. Соска lari ham mana katta-katta. Zo'r sigir oladigan to'rovi to'rt joyda mana. Xudo xolasa mana kindiklari bor. Shu kindikkacha yelin soladigan ola порода lar bo'ladi-yu ташкентский. O'sha yergacha yelin soladi deb qo'yadi-yu bularni. Xudo xolasa uni соска larning kattaligidan o'zi bo'ladigan sigir bilinib turadi-yu. To'nini yaltirab turishini ko'ringlar buni. Sifatiga tomosha qilib o'tiradigan. Maza qilib sigir qilaman deganiga beramiz. 17,5 million so'm, ozgina kami bor akalar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.